diagnoz qo'ymasdan bitta qo'lab qilishmadi. Aytishki, yo'q, aka, men sizdan xijolat bo'laman, kech qolding degan so'z yomon. Sразу Tashmiga давайте dedi, Tashmiga telefon qildi, beka Tashmida joylarni tayyorlab qo'yishdi. 2009-yilda ekan bu. Keldik, ishonasizlarmi, o'sha yerdagi inson ham yaxshi bir hafta diagnoz qo'yilmadi bolaga-da. Nevrolog tekshiryapti, hamma nimalar tekshiryapti. Что случилось? Все. У нас нету там диагноза. Keyin qildik, qiynaldik, nima qildik, bilasizlarmi? Xudoga shu investor ekan, masalamiz 15 yil vaqt o'tkazdik. O'zimiz gрамотный oilamiz, o'qilishni oilamiz, lekin men hozir 3 oyda deyapti, havas qilyapman-da. Hozir men sizga qanchalar bo'lgan? 7 yil. 3 yil. 3 oyda sig'may ketdim dunyoga deyapti, Abu Bakr deyapti. 3 oyda sig'may ketdim deyapti. Bular 7 yilda. Mening qizim 15 yil o'tib ketdi. Shunaqasini biz nevrologlarni qo'ydi dars oyoqqa turgan, chet elga chiqib kelganmiz birinchida. Nevrologlar shunaqa deydi, endi rahmat ularga. Bunaqa operatsiya qilmanglar, buniki neizvestno. Ochilib ketishi mumkin. Shunaqasi mamlakat huquqlar operatsiyada qilib qancha pullar sarflab tashlaydi. Har 3 oyda kelamiz, operatsiya qildirmanglar. Ishonasizlarmi, 1 yil, 2 yil, 5 yil, 10 yil, 15 yil o'tkazib qo'yamiz. Dadalar buni ichiga sig'dirolmaydi. O'tib qoldilar. Qizini yaxshi ko'rishadi, o'g'ilongizni shunaqa yaxshi ko'rardi. Bu yerda dars rahbar bo'lganda, o'sha farmonda bo'lar, boshida turishga tug'ilgan uchun yaxshi. Men pulim bor, lekin bolamni tuzata olmadim deb qiynalib, bir kun o'tib qolishdi. Kecha mana yili bo'ldi. Kuyovlarim judayam yaxshi, aqlli bolalar. Oyi nima bo'lyapti desak, Zeba aytmoqlar o'zlari topdi, mana kuyovimni ko'rib, voy sog'liq shunaqa kuyovingiz bormi deb Zeba xonim shunaqa havas qildi. Bo'ladimi nima? Effektingiz dedi. Bular bo'ladi. Alloh deyishyapti. Aytadi, u kuyov aytadi. Endi biz o'zimizda dars o'qimishli bo'lgan kuyovlarimiz aralashmagan. Oyi deydi, nima shunaqangi bor ekan-ku, nima qildirmagansizlar deydi. Men aytaman, как будто я не грамотная, да? Voy bor ekan shunaqangi, nima bizlar 15 yil eshitmagan shunaqa operatsiya bor deganida, endi Alloh nasib qildirmagan deb bu narsa. Keyin sразу bu kishi bilan kuyovim gaplashib ketdilar, sразу pul to'ladilar, zeriktirib deganlar kelincha, apparat kelguncha biz 15 yil kutganimiz bir bo'ldi. 1 oy kutishimiz bo'lardi. Kardiologiya deyotgan joyimda ertaga sohibga yetganmaysiz, operatsiya yo'q, Zebo xonim. Kardiologiya deyotib sohibga keling, jon opa deydi. Yo'q, men bo'lishim kerak. Keldik, qildirdik. Mana fevral oyida qildirdik. 18-martda подключение bo'ldi. Alhamdulillah. Домовой signal ishlayapti. Hatta narigida telefonim jiringlasa olib chiqib beryapti, deyapti. 15 yil bu bolani psixologik travma qo'ydi, stress bo'lib qoldi, darsdagi stress bo'lib qoldi. Depressiyamiz kuchayib ketdi, nevrologiyada o'ylab yotdik. Foydasi bo'lmadi, endi hozir Xudoga shukr, endi Zeboga endi kulyapti. Подключение kelgan kuzda mayda sog'liqqa qo'ya olmayman, bu haliyam naqa peshrat qilyapti deydi. Anaqa bo'lib qolganda, asabiy bo'lib qolganda, yo'q ona, siz 15 yil dadamda shuncha puli ketib tuzata olmadingiz-ku, dadam yo'q, nima siz shunaqa aqlli, жалко 200 million pul sarflamayman-ga deb yig'laydi. Dadam yo'q, sizga pul beryapti, sarflamaydi, yo'q, men sarflashim kerak. Sen turmushga chiqishing kerak, o'qishing kerak, o'qish xohlaydi, meditsinaga kirmoqchi bo'ladi-ku, bolalar shu o'qigan. Yo'q, oyi pul sarflamang, Zebo hayvonini yig'latib yubordi deganlari bilan. Подключение bo'ldi. Undan keyin mana Azizaxonga har kuni rahmat, Azizaxon bilan har kunimiz ko'chib keldik Toshkentga. Qiynalsak o'sha yerda turibmiz mana. Martda aprel, may 3-oy hali nastroykaga kirganimiz yana ozgina. O'zinglarga borib, o'zinglarni ustida zo'r ishlasanglar, Azizaxon xudo xohlasa yordam beradi. Yaxshi bo'ladi, xudo xohlasa. Endi o'rtada ancha vaqt bo'lganda, so'zlarni eshitmagan, boshqa bo'lgan. O'shandagi zaxirada qolgan, endi o'sha 9 yosh, 10 yosh. Masalan, hozir men sizlarga bir narsani aytishim kerak. Qarang, O'g'iloyda bunaqa bemorlarda eng katta muammo, 15 yil eshitmagan biroz, o'g'ilni 15 yilga beryapsiz. Lekin aslida bizda mana 20-25 yil eshitmagan bemorlar bor. Да, независимо от беморlar bor. Bu
eshitganida to'g'ri, lekin eng главный muammo bu yerda nutqi deformatsiyasi, nutqi o'zgarishi. Mana masalan hozir mana endi ko'rib turibsizlar, men masalan hozir ayollarga ham aytib o'tiraman. Mana ayollar o'tiribdilar. Men ko'rganimda bularda nutqlarini oxirgi nima deydi, bo'g'in deydi, so'zlarni o'shalarni yutvorardilar. То есть вот он говорит четко, но oxirgi ikkita harf, uchta harf tushib qolardi bo'ladi. Hozir men nutqi defektini ko'rayotganim yo'q. Hozir zo'r gapiryaptilar. Chunki inson o'zi gapirganda o'zini nutqini eshitadi va uni korreksiya qiladi. Endi o'g'ilda eng katta muammo nimada bo'lgan? Bemor mana eshitmaydi-ku, eshitmaydi. Eshitmagandan keyin u odamlar bilan muloqot qilishdi, nutqini ovozini chiqarib gapirishga uyaladi, jim o'tiradi. Shu jim o'tirgan hisobiga nutqida defekt bo'ladi. Ana hozir bizga bitta bemor kelyapti. Mana u esa 12 yil eshitmaydi, o'g'lim. Ana qo'llarini implantatsiyaga tayyorgarlik ko'ryapti. Lekin uni nutqi, ana maskeda menikidan sizigidan zo'r. Har bitta harfi dona-dona cho'qqa gapiradi. Chunki u ayol uyalmaydi. Va agar sizda nutqisi defekt bo'lmasa, reabilitatsiya nutqi anaqasi, nima deydi, effekti, anaqasi, sifati yaxshi bo'ladi. O'g'ilda hozir to'g'ri, mana avval kelayotgan, 6 oy, 1 yil anglashga ketadi bu vaqt. Lekin nutqi ustida intensivni surdopedagog va logoped mashg'ulotlarini qilib chiqarish kerak. Bu narsa o'g'ilga ham anaqa ko'p narsa bog'liq. Aslan kitoblarni ovozlarni baland qilib chiqarib o'qish. Siz gapirayotgan bunga aytishingiz kerak. Uyalmagin, gapirgin. Qancha ko'p gapirsa, shuncha quloq eshitib o'zini to'g'rilaydi. Ana o'shandagina siz hozir o'g'illardagi ozgina smazmness bor-ku, anaqada, nima deydi, nutqda. U narsa ketadi. Lekin vaqt ketadi. Mana masalan bo'ladi, men qancha ketdi bularni yaxshi o'qib ketishi. 6 oyda men uchun yaxshilandi. 1 yildan keyin qo'lganimda уже zo'r edi. Qancha qiladi. Chunki menimcha o'zi Elgarakeda подключениyadan keyin so'zga kirishgan dedi. Demaydi. O'zidan o'zi so'zga bittada kirib ketgan. Demaydi o'shanda. Bittada kirib ketgan. Moshon chiqib ketgan. Mana sizlarda muammo nima kam? Bitta men ovozimni taniydi, o'g'lay siznikini taniydi. O'shancha aytolmam mandan. Yo o'qishga kirish kerak, yo ishga kirish kerak. Kayfiyati ham o'zgargan, dunyo qarashi ham birdan o'zgargan. Shunaqa. O'zi aktorchalar nodroba boshladilar. O'rtada bir zibopa kirdimi, zibopa qanday eshityapsiz men deganda birdan javob qaytarish boshladilar. Hech qachon tortinmaganman, hech qachon uyalmaganman, hamma bilan risk birdan muloqotga kirgan. Shu narsa bormi? Men chunki hech esimdan chiqmaydi. Adashmasam 1 oydan keyin menga telefon qildi. Bitta bemor so'rayapti, gaplashmoqchi, siz bilan kelanyapti. Yo'q, SMS yozdi. Menga sразу telefon qildilar. Men olayman, gaplashib olganimga 1 oy oldin приключение bo'lgan. Nima qildilar deyman? Zevopa deyaptilar. Aytaman, mana eshityapsizmi desam, cho'pga eshityapman, sekinroq gapiring deyaptilar. 1 oydan keyin esingizdan o'xshagan. Men bularga SMS yozganman, anaqa qilib, tortinib, yana noqulay holatga qo'yib qo'ymaydi. Bitta bemor bor edi, qo'llarini implantatsiya bo'yicha gaplashmoqchi, qanaqa bo'ldi, nima bo'ldi so'ramoqda, nomeri va shundoq berib yuboring dedilar. Hammasiga o'zi joy, faqat sekinroq gapirsa yetib borasiz. Yonida o'sha bemor o'tiruvdi. O'tirgan joyida qotib qoldi. Mana 1 oydan keyin o'sha bo'ladi, uyalish, tortinish, so'nggi vaqt anaqalar qilish, bunaqa narsalar bo'ladi umuman. Chunki bu faktorlar juda muhim. Reabilitatsiya jarayonida va nutq chiqish jarayonida. Masalan, Abbakida ham bunaqa narsa tortinchoqliklar bor. Abbaki boshida bor edi, rosa uyalardilar, odamlar nima deb o'ylaydi. Keyin o'sha bo'ladi, uverенность paydo bo'ldi. Dilovoratonga vashi gitara, odam nima deb o'ylaydi, eshitolmam bo'ldi. To'g'rimi Dilovoraton? Shundoq qilib ketganlar bo'ldi, ha? ketgan, nuqtum xarakteri bog'liq deb undan chiqib ketish. gaplarimni topolmay qolgan paytlarim bilan qo'ydirmasdan oldin o'zimni gapimni o'zim topib gapirib bera olmadim. Nuqtamam ichimga ketib qoldi. Endi hozir unaqa emas, hozir ancha. Odamda uyalish bo'lishi kerak emas, tortinish bo'lishi kerak emas. Farzandiga shu narsani singdira olish kerak-da. Uyalishmasligini sizga bog'liq-da.
ko'proq muloqot qilib siz tushuntirib berishingiz kerak. Agar sen eshitmasang, siz mablag'ni gapiryapsiz, qizim shu mablag'ni sizdan siz qizg'anib ana qilyapti, shu narsani shu bemalolda mablag'ni gapirish kerak. Men 3 yil deganda mablag'ni bilganman. Shu yoshga kirib men surishtirmaganman ham, o'zingiz to'lashgan menga faqat shu narsa zarur. Bo'ldi, mablag' meni qiziqtirmaydi. Siz bolani oldida mablag'ni gapirsangiz, unga nima qilishga tushadi? Yo'q, onamni men qiynab qo'yaman, yo'q, onam shu pulni topish kerak, yo'q shu yo'q, siz bu bolani oldida mablag'ni gapirish kerak. Men mablag'ni gapirib, ana taqay umnichka o'zi bilib oladi. Maslahat berdi bu. U o'zi topib qancha so'mgacha o'zi bilib oladi. U siz men gapirtirmayman, vakillar ham gapirtirmagan. Shu narsa aqlligidan onam qancha menga turib sarflayapti, o'sha akidni o'zi hisoblab chiqadi. Lekin o'g'illar o'sha tomon gapirib tursangiz, uya qolasiz yaxshi bo'lasan. O'shaning uchun anaqa qo'shib olish kerak. Agar muammosi bo'lmaydi, xudo xohlasa keyingi yig'ilishimizda o'g'illoy o'zi chiqib gapirsin, gapirib, davlat o'zi olib borib, hammaga savol javob qilib. Yo'q-da bunda, ko'proq. Necha yoshda operatsiya bo'lgan? 4 yosh. 4 yoshda yo'q, 4 yoshda unaqa muammo bo'lishi kerak emas. Agar sizda anglashda muammo bo'layotgan bo'lsa, birinchi navbatda nastroykani tekshirish kerak, ikkinchi navbatda bitta nevropatologni ko'rish kerak. Chunki baribirga miyada agar qanaqadir kognitiv funksiyalari yaxshi rivojlanayotgan bo'lsa, qanaqadir natropin preparatlar kerak bo'lsa, nevropatolog обязательно uni yozib, назначенияларni qilib, birinchi navbatda nastroykasini tekshirish kerak. То есть biz hozir yoshi kattaroq odamlarda spetsifik nastroyka qilamiz. Ya'ni harflarni har bitta chistotalariga qarab biz nastroyka qilamiz. Masalan, g chiqarmaydi, q chiqarmaydi, x chiqarmaydi, har bir harflarda. Lekin unga bola yoki odam o'sha javob berishi kerak. Qanaqa eshitmoqchi? Shularni birda berolmayapti nastroykada. Nastroykani. Bir eshitmayapman deydi. Ko'tarib olsa yaxshimi desa, bitta zo'r deydi, uyga borib yaxshi emas deydi. Nega tushuntirib berolmaydi nastroykada. Keyin men savol bersam, umuman tushunmaydi. Surda pedagog. Reabilitatsiyalar. Uni bo'lmasa rejalashtiraylik bir kunni. Ayza bilan birga nastroyka qilamiz. Ko'ramiz. Qanaqa nimada. Uni ko'ramiz, yana anaqa deymi, bolani danilarini ustida gaplashamiz. Anaqasi. Orqada shundan bilmasdi bola. Hozir bor. Lekin baribir kattada 5 yil postda bola yurgan, yegan, ichgan, tualetga kirgan, ishsa bo'ldi. Yo'q, darsga borganmiz. Umuman bormagan qiz emas. Ko'proq artikulatsiyadan o'rgan bo'lgan bola. Artikulatsiyaga ko'p kun o'rganganda u eshitishni, nima deydi, eshitishni nimaligini bilmagan. Bu mana o'sha noto'g'ri reabilitatsiya, Ha, shunday noto'g'ri dars o'tishi natijasi. Endi hozir buni shu boshlash uchun qiyin bo'ladi. Men uchun endi beki kelganimizdan beri keldim, 4 oy, 5 oy bo'ldi kelganimizga. Yaxshi nuqtalar endi sazab chiqib, eshitishni endi o'rganyapmiz. Sizlarga Ko'zlar kompaniyasidan ko'z oling. Quyoshga chiqqanda taqib yurasizlar, eslab yurasizlar. Buni bitalik o'zlari olib kelganlar sizlar uchun. Sizlarga kattakon rahmat. Chunki men o'ylaymanki, sizlarni emotsiyalar, sizlarni his-tuyg'ular ota-onalar uchun va bizlar uchun motivatsiya Gapim bor edi. bemalol. Men biza kattamiz, o'zimiz uchun o'zimiz harakat qilamiz. Sizlar bolalaringiz uchun harakat qilasizlar. Ko'proq shug'ullaninglar, ko'proq boringlar, ko'proq shularga savobi sizlarga tegadi baribir. Bo'ldi, mana qo'ydirdim, o'zi eshitib ketadi, ishim ham topib ketadi, mayli, bolalar bilan shug'ullaning, bu ish tamom bo'lmaydi.